Assalomu alaykum. Mana bugun Andijonga ketyapdik. Toshkent Andijon yo'lida katta magistral yo'li bu A373 deyiladi. Shu A373 yo'lida bir tomonlama bo'lib qolgan polosa, yuk tomonlama bo'lgan, lekin bekilgan polosani ko'rsak, qanaqadir izlar turib ekan. Bu yerga kelib nima bo'ldi ekan deb ko'rsak, hech qanaqa bir yo'lda belgilari oldindan bir tomonlama yo'l bo'lyapti degan ogohlantirish belgilari yo'q. Boshqa bir yo'l belgilari qo'yilmagan holatda mashinalar to'g'ri kelib, bu yo'lda bir tomonlama bo'lib qolganligi sababli betonga kelib urilayotgan, mana ko'rib turibsizlar, bu yerda boshqa izlari kelib urilganlari, mana pacha mashinani pachaqlangan narsalari, hattoki betonlar sinib ketgan betonlargacha ko'rib turibmiz. Bu juda dahshatlik voqealar bo'lganligini belgisi, shuni izlari hozir ko'rinib turibdi. Shuning uchun men mutasaddi tashkilot va mas'ullar yana bir bor iltimos qilib qolardim. Bunaqa remont ishlari bo'ladimi, boshqa ishlar bo'ladimi? Bu qotil betonlarni qo'yish tartibi bor va bunday qotil betonlarni qo'yayotganda e'tibor berishni so'rayman. Ogohlantiruvchi belgilar, bundoq qorong'i paytda, kunni qorong'i, sutkani qorong'i vaqtida yoritish belgilarini unutmasligini iltimos qilib qolardim, chunki ko'rib turganingizdek bu izlar juda katta qotillik izlari desek bolaga bo'lmaydi. Iltimos, bu yerda odamlar o'lib ketyapti. Qotil betonlar haliyam xalqimiz odamlarni, haydovchilarni o'ldirishda davom etyapti. Dahshatlik hodisalarni ko'rib albatta odam yalab qilar ekan. Aytmoqchi, manzilda aytib qo'yaman. Toshkent Andijon yo'nalishida A373 trassasi Andijon viloyatiga kirib kelaverishda postga yetganda, haligi postga yetadiganda xalq tilida 44-chi post deydi. Andijon viloyatiga kirib kelaverish posti, o'rta post ko'rinib turibdi, shunga yetmasdan aniqroq manzil, yana bu qaysi Marsdanmikin, bunaqa O'zbekistondagi bunaqa holat bo'lishi mumkin emas degan narsalar bo'lib qolishi mumkin. Shuncha aniq manzilda ham aytib qo'yapman. Rahmat.